Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Hammanglarniki shu joy vaqt xayrli bo'lsin. Meni ismim Tug'uloq Hamid. Shvetsiyaning poytaxti Stokholmda yashayman. Men qaysi kuni cho'nglarni borgan chog'da qizil do'ppi kelib qoldi. Aslida shuni davomli kelib chiqmoqchidim. Men opam dadam uchun Shvetsiyaniki poytaxti parlament oldida namoyish qilyapman. Yolg'iz kishilik bir o'zim. Men mana shuni qilib tugatishdan burun shu naq maydon guvohlik berib chiqib ketmoqchi. Mening dadam Hamid Abdurahmon bo'lsa 1954-yili 5-oyning 20-kuni. Opam Sadat Povdin bo'lsa 1956-yili 8-oyning 21-kuni tug'ilgan. Bularninki hozirgi ahvoli bo'lsa, mening dadamninki hozirgi ahvoli bo'lsa, Kunasdagi turmida, opam bo'lsa Bo'zdagi turmida. Ya'ni 2017-yili 1-oyning 27-kuni O'li oblastlik bexatarlik tarmoqlari opam dadamni atigan soat 9da ochib ketib, Bo'zdagi turmaga akitib, qonunsiz 2 yil tarbiyalashtirgan. Undan keyin bo'lsa, opam dadamlarga tog'alarimni chaqirtish orqali uchoqda adam Urumchida yo'qolib ketgan vaqtda tog'alarimga chaqirtib, muddatlik 18 yil qamoq jazosi hukm qilgan. Beshida opam dadamni o'qishni tugatib qo'yib berishga qilgan chog'da shu G'uljidagi JX idorasiniki boshlig'i Ne'mat degan, yo'q, buniki o'g'ilniki chet elda bakchiq nimalar ishlarni qilgan deb shuni bano qilib, undan keyin Turkiyaga chiqqan degan banolar bilan opam dadamni 18 yil kesayotgan. U og'zaki kesilgan, sotniki qog'ozlarini talab qilib baqdim. Qildim, og'zaki kesilgan dedim. Shu. Mening opam dadamniki yashash tarixida endi bir insonlarga bir zaxmizmi yetmagan, yaxshilik qo'lidan kasb qilgan, bizniki aytib o'zida madaniyat oila bo'lib, shunda yaxshi o'tgan, xizmat o'rnida shunda astoydil ishlagan. Hatto bizgami uyda dadam opamdan aytdi, jamiyatlarda qalaymiqan gap qilmaslik to'g'riliq bir tarbiyalarni qilatdi, endi o'zimizga nihoyat diqqat qiladigan to'g'riliq. 2019-yili dadamning dadasi Abdurahmon Abdurimojim rahmatli bo'lib tugab ketdi. Shu chaqdimi bechora dadam turmaning ichida yig'lab kelib qoldi. Hech qanday bir qo'yib beradigan bir kunlik bo'lsa-mu dadasiniki shu chiroyini ko'rib oldigan qilmadi. Shunchalik darajada ahvol og'ir. Xitoy 2014dan boshlab yoshirin holatda, 2017dan boshlab rasmiy ochiq holatda bizningki vatanimizda irqiy qirg'inchilik qildi. Buningki jinoyatni 2020-yili Trump hukumatiningki tashqi ishlar ministri hurmatli Mayk Pompeo apandim Jungha Xalq Jumhuriyati Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik qilyapti deb Xitoyningki jinoyatini bekitib, Xitoyning peshonasiga ladat tomg'idan birini urib etdi. Shuningga ergashib Yevropadagi har xil davlatlar 6 xil kuchli davlat Xitoy bilan milliardlagan dollarlik kelishim savdolarini qayirib qo'yib turib, Uyg'urlarga parlamentdan Xitoy hukumati Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik qilyapti degan qarorlarni ma'qullab chiqdi. Bu ishlar shunday taraqqiyda bo'lyapti. Endi meningki opam dadamning masalasiga kelsak, meningki shu shaxsiy uchurlarimningki og'ir darajada setilganligi. Meni og'ir darajada opirib chaqqan. Shuningga asosli mening sababim bo'lgan. Buningki dalili buni adamgimi G'uljidagi siyosiy bo'limningki 2 yosh Uyg'ur bola shu chog'da debdiki, hozir bormi bolalar bilmayman. 2017da ishlar degan, sening kasabtingdan kasaqam, jimju, aralashma, 3 oylik o'qishga deb. Undan keyin shu 2018 aprelgacha mushunda kontrol qilib keldi adam. Undan keyin Belgiyadagi Bryusselda 4-oyning 28 bo'ldi men namoyish. Shundan keyin yo'qolib ketdi. Yo'qolib ketib 2019dan qanchalarda chiqibdi. O chaqda men bilan aloqalashmadi. Keyin uydagilarimning ishini qilishga boshlagan chaqda Shvetsiya televiziyasida so'zildim. Undan keyin bir qancha Hanzolarniki matbuotlarda so'zildim. Undan keyin meni izlab shu shundoq ishlarniki yaxshi fikam sanjimto bu dedi. Shundoq. Anki shu ishlar shunday yaxshi bo'layotgan chaqda o'sha yerda shu bir akimiz
o'zi bir tariqalar qilgan bo'lmasa bu ishlarni endi yomon desam beshi yomon emasdi shu oxirsida shu virus mezgildan foydalanib uylarni shu remont qilg'izib tozalag'izib o'zbek bolalarni keldim yordam berdi u bolalarmi bor shu shvetsiyada yashayotidi agar bir qanday shu so'qib aka sotib kelamiz biz undaq bundaq deyotidi qaysi ko't pochcha u deb hozir qitillayotidi ularni shu hatto ashundoq qildi yemak ichmaklarni to'sig'izdi moddiy buyumlarimni meniki qo'limdagi yiqib qolgan narsalarimni maningdan shuni bermagichilik hatto bir ishlama qilmadi undan keyin oldi ishingni berib Taylandga berib bir odamlar bilan gaplashib kelib hal qilma deb 2,5 ming yevroni o'zimniki akamdan ib keldim konvert qilib berdim uning dalil isbotlari bor shuni bergan yerda ajraqda turgan o'zbek akashmi bor shuni ko'rib turgan har bir narsada bir narsani chekitni urib mangdim eng oxirida bu odam meningki ota onamga bo'lgan sevgimdan hissiyotimdan psixikamning buzilganligidan foydalanib meni ba'zi bir jinoiy ishlarni qilishga hikoya tuzib hikoyani qandaq shakl yetkazish orqali meni bir po'qqa tiqmoqchi bo'ldi man amdilik kallamni yo'qotib qo'ygan darajadagi unchalik do'tma emas birinchi ikkinchi qatimda bilmagan qiyofatda bordim biz balkonda turib gaplashatdik yaxshi bor narsalarni qo'lga tushirdim bu man bir ishlarni hozir balki jiq odamlar his qilgan bo'lishi mumkin o'zim yolg'iz qilmayapman do'stlarim advokatim orqali maslahat orqali bo'layotgan ishlar bu man qachon qaysi kuni qayerda u odamga hujum qilib qolaman yoki uyining oldiga berib naq maydon ochaman yoki qayerda shunga zarba beraman unimi bilmayman meningki hozir bu shunda ota onamga bo'lgan nimamdan foydalanib 1,5 yil mening ishim bo'lgan bo'lsa man mayliti unda mening ishim bo'lgan chog'da man hech kimdan bu yerda ranjib qolgan yoki mening ishim kechiksa yoki surilib ketsa hech kim yo'q chunki man har kuni quyoshning nurini ko'raman o'zim xohlagan tomoqni yeyman ammo mening opam dadam undaq emas ana bo'ladi mana bo'ladi yetdan keyin chiqadigan bo'ldi man bir yerlar bilan gaplashdim hozir Toshkent Mo'ng'uldimiga ish chiqyotidi bir taraflardan o bu deb shunda aldab keldi man bu odamni hargiz kechirmayman bu odamniki bolalari Allohim ikki dunyolikda qarzor o'tib ketsin yig'lab zuvallari tutilib ketsin o'zimi ikki dunyolikda rasvo bo'lib ketsin birisi bo'lsa vatan tarafdan yana birisi Yevropa dunyo yuzida buni qiladigan mening qo'limda kuchim bor meningki faqat vatandagilarga kuchim yetmagan bilan ota onamga yordam qilishga misha turib namoyish qila olmayman qolgan uningga meningki 100% kuch iqtisodiy kuch uni xitoy akalar qo'g'dab qo'yacak albatta yigizib yetma bir narsa uningga ashunda man endi ertaga hozir ta'tilga chiqdim shu mahal tarafga o'tib shu mahaldagi bir necha do'konlarni videoga ilib nima narsalarni olgan shu do'konlarniki videolarni azroq chiqarib qo'yaman meni bu odam eng oxirida meni shu sotgan yana shu g'uljilik bilan ostdan shu bir ishlarni qilib meni qopqonga tushamoqchi bo'lganda xudoning qudrati bilan men bilib qoldim man shuning uchun chiqdim man bo'lmasa birinchisi ota onamniki hurlik uchun uningdiki bu narsani man so'zlab o'tmaydim shunda ichimga ochiq bor 1,5 yil meninkini yang meninkini iching meninkini eling sandagi vijdon odammi seni iflos sanchilik odam sandak bo'lmaydi sening odam emasligingni butun Shvetsiya xalqi emas butun dunyo xalqi o'zingni o'pko'rishliklarni biladi hatto menga shu qo'lingdagi materialni bersang biz dumbalayli deb seni imperatorligini o'rvatmoqchi bo'lib menga aloqaga chiqqanlarmi bor qo'lingizda nima bor deb kimligingni nima bilib bo'libdi hatto seninki xotin bolalaringninki har zar o'tishini men ulug'lardan tilayman zuvallari tutilib ketsa cho'ng o'g'lamda kichik o'g'lamda qiz o'g'lamda o'g'il o'g'lamda menga qilganingga mening ota onamga qilganingga kunda mashada chiqib tilayman
Ben bu yo'lga chiqdim. Bu yo'ldan men qo'rqib qolmayman. Bo'ldi, qarindoshlar, unda bo'lsa, Xudoyimga omonat, endi yana bir ko'rishamiz. Bo'pti, unda bo'lsa.